Shod Instagram, assalomu alaykum internet potlarga ukam keldi, xudo xolasa. Ustamali barberda shok xabar. Tursunboy. Assalomu alaykum Andijon. Butun O'zbekiston yaxshimisizlar, charchamasdan yuribsizlarmi? Mana biz Andijonga ham keldik, Ramazon aytishga, mana akamiz bilan ko'rishdik. Nasib mana yuribmiz aziz do'stlar, barchani ro'za Ramazonlar bilan tabriklaymiz. Alloh barchani ro'za Ramazonlarini qabul qilsin, ibodatlarini nasib hammaga. To'xting, voqaranglarda hozir bu ukamizdan bitta intervyu olamiz, xudo xolasa. Bu bola vashi zvezda edi. Men taniyman. Ashi bola bu Qashqadaryolik, Qashqadaryodan bu bola. Hozir Andijonga kelibdi. Andijon Oltinko'lda hozir bu bola. Shuncha foydalanib nima tashab ketadi odamlar? Aka, hayot shunday ekanda, endi nima desam sizga? Shu kelishadi, Tursunboy deyishadi, shunday narsa deyishadi. Boraman, shu videolarni chiqaraman, nima desa shu narsalarni qilaman. Keyin oxirida nima bo'ladi? Shu prosmotr yemagandan keyin tashab ketadi. Yo'q, prosmotr yeydi, hozir ham prosmotr zo'r bo'ladi. Burasidan shu 100% bo'lsa 5% menga tegadi. 5% bir 50 ming so'm qoladi. Masalan, 10 million bo'lsa 10 milliondan 1 million menga qolsa 9 millionni o'zlariga oladi. Ketadi. Shunday foydalanib. Xullas bu dunyo shunaqa. Hozir men ham foydalanyapman bu boladan. Nimaga desanglar, o'zi oldimga kelib qoldi-da, men uni qidirib borganim yo'q. Shunday. Ramazon aytib yurgandik. Siz yo'l-yo'lakay shu xizmatchilik, shu o'zini ishini qilib yuribdi. Kelganiga bitta men ham foydalanyapman. Bu insoniyatga tekkan kasallik-ku. Foydalanish. To'g'rimi? Manfaat bo'lmasa video qilmayman men ham. Shunaqa jirkanchimiz, qarochi. Shuni bilib olaylik. Siz jirkanch hayotda yashayapsiz, qarochi. Shunday. Bosamiz ashu egalariga tashab qo'yamiz. Hozir bundan keyingi videoda bitta qaysi qo'shiqni aytib berasiz? Ramazon aytib beramiz endi. Ramazon bo'ldi. Bosamiz, padishga qilib turamiz.